Kambag'al bo'lsa tegmayman, mehrga geli so'rayman, oqchi qilaman, ko'kchi qilaman, rossiyachi bo'lsa нахуй kerak emas, Moskvada ishlasa menga u to'g'ri kelmaydi. Sen kimga to'g'ri kelyapsan? Tashabashara to'taq deydigan odam bormi? Sizlar o'zinglar kimsizlar? Ko'tinglarga barmoq ursa ho'lolarmi? Yo aytinglarchi, ko'tinglarga barmoq ursa ho'lolarmi? O'tadi ish qo'linglardan kelmaydi, oqchi ko'kchi deyishdan boshqasiga yaramaysizlar. O'g'il boladan требует qilayotgan narsalar pul, uy joy, oqchi, ko'kchi, иди нахуй deydigan bola zoti bormi? Xo'p, bo'pti, o'g'il bola sizlar uchun mana shu ishni qilyapti. Issiqda, sovuqda, qayerdadir ishlab sizlarni обеспечивать qilyapti. Sizlar o'g'il bolaga nima beryapsizlar? Постель da ikki resirg'i beryapsizlarmi? U qilayotgan ishlarichi 100 dollarga любой prostitutka qilyapti. То есть o'zinglarni qanaqadir prostitutka bilan teng qilyapsizlar. Shirin ovqat qilish qo'linglardan keladi, qo'tadi qo'linglardan keladi. O'g'il bolalar данный момент самостоятельный bo'lib ketgan. Sizlardan ko'ra oqatda o'g'il bolalar shirin qiladi данный момент. Erkak agar musofirga chiqqan bola любой ovqatni qilib ketaveradi, любой ishni qilib ketaveradi, ish tanlamaydi. Aslo jalab.